Qizil domda ikki xona, birinchi этаж, to'qqiz этажlik новостройка dom. Koridordan to'g'ri kirib kelganda кухня, теплый пол qilingan. Mana косилка si bor, холодильник i bor. Кухня da hamma sharoit tayyor. 56 kvadrat, narxini 59 000 dollar deb so'rayapti. Konditsioner, televizor, мягкий mebel, gilam, parda, xullas zal tayyor. Bu esa спальня miz mana. Спальня mizda ham hamma sharoiti bor, shkaflar, gilam, спальня, oynachasi, прихожий mebel, bu пылесос larigacha bor. Стиралка, hammom. Vokzal O'zgazoil Qizildomda joylashgan. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qiling. Narxidan o'tib beriladi.